bugun qayerga boramiz? Zaparkka boramiz. Seni qarindoshlarni ko'ramiz. Zapar. Yo'q, men gapga ketyapman. A, biz qanday ketamiz keyin? Deb tanlashibotdi. Oy. Bitta bitta. Qani, qani, qani. Xo'sh. Bitta. Ya, ikkita. Oy, jingalak, to'xta, to'xta. Ey, onasi ekan. Men keldim mana. Sanangizmi 1, 2. Oy, seni tushirmaydimi? Voy, voy. Ho, bu yerda. Ha, bu yerda ekan. Sen meni qo'lim. Davay. Mana yana bitta. Ana. Mana. Ana. Ketdik dadasi, yur boshlang. Qani ketdik. To, to, to. Qo'y qo'l ushlashamiz. Bitta-bitta. Qani buni ham ushlab, ushlab, ushlab. Ushla, qo'ldan ushlab. Qo'ldan ushlab. Bir qator. Shoshma, shoshma. Shoshma. Shoshmaydi. Boshla. Ketdik. Ketdik. Sen o'zing boshla, men oxirida turaman. Ketdik, yuring. Mana bunday qasa ketdik. Oyisini oldiga olmaysiz. Ushlab, ushlab, qo'ldan ushlab. Ona. Ovqat qilib berish uchun yaralgan. Ona, ona, ona rejissing. Ammang, xolang, tog'ang, nevaralari. Lekin men bilaman. Siz shu madaniyat tugagan joyda tug'ilib qolgan shekilli bir. Bolaga yolg'on gapirish mumkinmi? Chunki juda ham ko'pal deymiz. To'g'ri, hali bola, mayli 40 yoshda aytmasin, 30 yoshda aytmasin, 20 yoshda kimdir aytsa bo'ladi. Endi qaysi misolcha qiz bola bilan bo'lgan munosabatini aytmaydi. Ana shunday, agar lekin mutaxassis sifatida fikrimni aytsam, siz yomon ekansiz. Eshitamiz, mutaxassis. Agar qiz bola bo'lganlarida farzandlari 20 yoshda oyisiga dardini aytishi, sirlashishi bu tabiiy holat va juda yaxshi bo'lardi. O'g'il bola lekin o'shunaqangi har bitta gapi onasiga 15, 16 yoki 18 yoshdan keyin yetkazib turishi bilasiz, bu keyinchalik onasini o'g'ilarini yaratib qo'yadi. Maminki sirda shu har bitta gapni borib onaga yetkazish bo'lib qoladi-da bu narsa. Har bitta gap emas, u har bittaga mana hayotida bo'lgan muammosi deyapti. Mana yaqin o'rtog'i bilan urushib qolganini. Endi uni adamlar maslahatlashadi. Sinfda, yo bolaligida, sinfda mana masalan kimdir o'g'irlik bo'lib qolishi mumkin. U paytda aytilardi hamma. Ana shunaqa katta-katta muammolarni aytishdi. U paytda aytilardi 10 yoshda. O'sha 20 yoshgacha bo'lgan narsani mana yoshligidan o'rganib kelsa deyapti. Albatta. Ja, ona men bugun och qoldim deb 20 yoshli bola unaqa darajada bo'lsin demayapman. Dadasi, men shu sizni kuzatib bir 10 yillik turmushdan keyin shu qarorga keldim. Siz shu madaniyat tugagan joyda tug'ilib qolgan shekilli bir bayram, bir 1-iyun bolalarni xursand qilaylik degan narsalar yo'q-a? Ne unaqa? Sani dadasidan tichli bo'lma, onasi. Qo'yuvdi. Yil 12 oy bayram senga qo'yib bersa. Yaqinda 8 mart deding. Ha? Keyin 21 mart Navro'z deding. Xotira bayrami o'liklar ham qolmadi sani dastingda. Yana pulmi? Pulga olib boryapsanmi gapni? Menga qarang. U hammasi alohida-alohida bayram-ku. Birinchi hozir hamma bolalar parkda kachelilar uchib yuribdi. Uyda o'tiradimi bolalaringiz? Endi bolalarga ham bayram qilib berish kerakmi? Ha-da. Bo'ladi 8 mart. Navro'z bo'ladi, ichida kirib ketadi hammasi. Ha, 14-chi yanvarda nishonlaymiz-ku. Pul yo'q. Pul yo'q. Pul yo'q. Men gapirmang, qo'ying asabimni buzmang. Sen gapirma, sen gapirsang puldan boshlaysan gapni. Bo'ldi. Eshitmayman men ham seni. Ya qaramayman. Telefon o'ynab o'tiravering. To boshlarim og'rib ketdi. Qayoqdan bo'l sizga tegdim? Qarnim ochdi. Qarning ochdi? Meni ye. Meni ye. Bor dadang yet. Ada qarnim ochdi. Ona ovqat qilib berish uchun yaralgan. Borib onangga ayt, ovqat qilib bersin. Ovqat qilib bering, odam yetyaptilar. Dadangga borib ayt. Bu uyni podshosiga borib ayt. Malika aytdi de. Uyda hech bola yo'q ekan de. G'aznamiz bo'shab yotibdi de. Xaladinni bo'shab yotgan ekan. Aqatki. Xaladinni sotsin bolam, ichi bo'sh bo'lsa ana akak raz klient bor, sotib yorsin ayt. Xaladinni sotib olib pular ekansiz ana. Endi Yangiobod keyin boraymi? Borib ayt. Pul berar ekansiz, bozor o'char qilib kelsin ekan, o'shanda ovqat bo'lar ekan deb qo'rqmasdan ayt. Lat tashlanglar, boray. Ana aqad berar ekan o'zingiz. Bolam, onangga ayt, dadamni jahli chiqdi, o'rnidan turyapti deb ayt.
Adam jahlar chiqdi ulardan turarkan keldi. Hozir men o'rnimdan tursam lekin yomon bo'ladi. Aytib qo'y, alohida xonaga kirib bir gaplashib olar ekan, tinchlik bilan hal qilaylik deb. Sulh tuz bor. Bitta xona kirib gaplashar ekan. O'zi bir xonali uyda turamiz, bolam. Menga qara, onangga ayt, jim o'tirsin-da ovqat qilib bersin. Jim o'tirib ovqat qilib berar ekan. Ibrohim borginda aytding. Hozir bir xonali uyni idish tog' pidish tog'lar bilan sindirib parcha-parcha qilib tashlayman. Bor ayt. Bo'ldi, akademiyaman, o'zingizlar gaplasha olinglar. Yosh bo'lamiz sizlarga. Bor qara, hozir kichkinasi ham keladi ovqat qilib beringlar deb. Biz bir soatdan beri gaplashmayapmiz, men gapirmayman. O'sha dardini, muammosini u paytda aytilardi, 10 yoshda, 12 yoshda ham aytilardi, sinfimda mana qanday muammo bo'ldi yoki o'qituvchisi chaqiradi, gaplashamiz. U narsalardan o'tganmiz, lekin hozir 20 yoshda chunki o'zim o'ylab qoldim, juda qilyapmanmi deyman, o'chirib tashlayman gohida-da, Telegramidan uzilaman-da, o'zini tinch qo'yish, bolani o'zini o'zi evlash kerak-ku 20 yoshda. Nima qilaman tiqilib, o'zimni maslahatlarim bilan so'ramayotgan joyda deyman. Keyin yana o'ylab qolaman, bir xillada g'amgin bo'lib qoladi. Qanaqadir endi muammosi bor bola bilinadi-yu, nima bo'ldi desam, hammasi joyida deydi. Keyin yana ulanib olaman, yana ko'rib chiqaman. Ha, to'g'ri-da endi. Joningiz achiganidan, kuyunganingizdan. Ona yaxshi. Haqiqiy ona. Ko'rib aralashmaganingiz yaxshi. Xuddiki farzandi o'zini tajribasidan o'tishiga qo'yib berganingiz yaxshi. Lekin agar siz shu narsani o'ylab ertayu kech xuddi men ayollar turmush o'rtog'ini telefonni titkiladi-yu, xuddi shu darajaga borsangiz, u qaramlikka tushib qolsa bu yaxshi emas. Lekin me'yordagi holat yaxshi. Farzandni qaysidir ma'noda. Yana bitta savol, boya Huvayda opam aytdiki, birinchi eng kuni men bolalarni olib bormayman aylantirishga, uyda olib o'tiraman, keyin pullar olib boraman. Arzon bo'ladi. To'g'ri. Odam ham kam bo'ladi, to'ppa-to'g'ri. Voy dadasi, zo'r joy ekan a. Mazza qilib o'ynab oldim. Ey boya xirapasha. Ey, o'ylamang uni. Ey, qarang, yaxshicha dadasi biz ham mahallani boshiga xuddi shunaqa narsa bir ochib olsak. Nimaga? Keyin o'zi bir dangazasan, abidgacha uxlaydigan odamsan. Lekin abidgacha uyquda, abiddan keyin mana bu o'yinda yurasanmi keyin? Yo'q, men o'ynamayman. Boy bo'lib ketamiz. Har bayramda bolalar tiqilib ketadi. Ko'rdingizmi? Agar biz ochsak, to'shni bankrot bo'lamiz, bilasanmi nimaga? Yo'q, bankrot bo'lmaymiz. Sababi onang bor-ku, onang 58 ta nevarasini olib keladi deb qulob uladimi ularga? Bitta meni onam navarasi bilan kelmasa kerak, siz ham onangiz navaralarni yetaklab kelsa kerak. Seni onang, seni onang deb gap boshlaysiz, nima desam. Hech kimdan pul olmaydi. Boy bo'lib ketamiz dadasi. Xo'p, mayli, qilamiz ham deylik. Juda katta pul kerak lekin bunaqa qilishga. Pulni qayerdan olamiz? Onangizdan olamiz. Nima? Seni onangdan olaylik, bemalol tekinga olib kiraveradi. Ha, navaralarni olib kelsa, onam ko'zingizga balodek ko'rinadi. Pul so'rash bo'lsa, onangdan so'ra, onangdan so'ra deysiz. O'zingizni onangizdan oling. Aslida kallangizni ishlating, dadasi boy bo'lib ketamiz. Ey, bayramda bola tiqilib ketadi. Ey, pulni shaqar-shaqar sanaymiz. Ammang, xolang, tog'ang, nevaralari o'zi bayramdan ham ko'p. Mana qarang, bunday qilamiz bo'lmasa. Haftaning bitta kunini qarindoshlar uchun tekin qilamiz. Qolgan kuni birontasini yaqinlashtirmayman. O'zing turasan o'sha. O'zim turaman. Aqcharka bilan. O'zim turaman. Aqcharka bilan. Shunga masalan, birinchi iyun kuni 8 ta kachelada uchadigan bo'lsak, 5 kundan keyin 25 tasida uchadi. Qaysi biri yaxshi? Qaysi biri yaxshi? Masalan, kutadiku deyman, masalan, qo'shnisi bolalar bugun biz aylangan ketyapmiz, qo'yda uyda qamab o'tirsa bolalar. Qamab o'tirmayman. Qamab o'tirmayman. Last savol, bolalarimizni bayram kunlari ko'chaga olib chiqishimiz kerakmi yoki biz istagan paytda olib chiqishimiz kerakmi? Bu narsani farzandlar bilan kelishgan yaxshiroq. Agar bular o'tirib yig'lab, mana biz o'sha kuni chiqmadik deb azob tutib, o'zlariga o'zlari kayfiyatlari buzilsa, bu albatta yaxshi emas. Lekin ular o'zlari ham rozi bo'pti, mayli, boshqa kuni boramiz. O'sha aytganlardek ko'proq kachelalar uchar ekanmiz. Bizga o'sha qo'lay desa, bularni tanlovi. Bo'ldi, qizim, ukalaring chaqir, endi uyga ketamiz, xo'pmi? Yana ozroq o'ynaylik, oyijon. Yana ozroq o'ynaylik deb 2 soatdan beri o'ynayapsan. Men 1 soatiga pul to'laganman. Pulimiz ham qolmadi, qizim. Esimni taniganimdan beri 1 yilda bitta olib chiqasiz. Yolg'onchi. Ey,
singlingning tug'ilgan kunidan chiqdik. Adangi tug'ilgan kunida keldik. Jiyanlaring hamma tug'ilgan kunida shu yerga kelamiz. Ha, nomard. Bo'ldi, ko'p gapirma, yig'ishtir. Chaqir ukalaringni, ketamiz. Xo'p. Tez bo'l. Boraqa, o'zim aqlli qizim, chaqir, hammasini chaqir. Ernazariblar! Uf! Nima? Ikki soat bo'ldi, ketaylik endi, pul ham qolmadi. O, boyagi o'yinni bitta o'ynab yoring. Qaysini? Mana o'ynayman, yuring. Har doim o'zaro kelishuv bu eng yaxshi tanlov. Ha, shu 1-2 marta o'sha bayram kunlari olib borganimizda o'zlari ham tirlab, isib ketib, holsizlanib, oy bo'ldi, uyga ketamiz degan payt bo'lsa, yo bo'ya navbat kutuvribdi, navbat kutuvrgan. Charchashmay, o'sha yerda ham to'qaloq qilishadi ular. Biz mana 5 oydan beri har oddiqda toq qop chiqamiz deb yolg'onchi bo'lib qolganmiz. Va nihoyat mana qachondir olib chiqishimiz kerak-ku. Nimaga yolg'on gapiraverasizlar? O'tgan hafta ham shunaqa dedilar, undan oldin ham yanvar oyida ham shunaqa deganidilar deb eslatib xafa bo'lishyapti. Bolaga yolg'on gapirish mumkinmi? Chunki juda ham ko'p aldaymiz. Bolaga yolg'on gapirish mumkin emas. Chunki agar hozirgi kunda bolalarni biz aldasak, ular kelajakda bizni aldashadi. Haqiqatdan-da gaplashib olish kerak emas. Kimni ko'tarib keldingiz? Bog'cha pasiga ham yolg'on gapiradi, mizaga ham yolg'on gapiradi. Ona mana shunaqa desa, meni yaxshi ko'radi deb ham o'ylash mumkin. Ha, mana haqiqat ochildi. Nomard, nokas. Voy ey. Yana yo'qotib qo'ydimmi bularni? Shu sababdan ham keyin biz xafa bo'lamiz. Mana bolam aldadi deymiz-da, masalan, lekin aslida biz qachondir bu yolg'onni o'zimiz boshlagan bo'lamiz. Bolaga qila olmaydigan narsamizni va'da ham bermasligimiz kerak. Bu narsani ochiqchasiga aytish kerak. Hozirgi kunda ishlarimiz juda ham ko'p, masalan, bizda hozir mamnaqangi loyihalarimiz yoki ishlarimiz turibdi. Qachondir vaqtimiz bo'ladi, o'shanda olib chiqamiz. Yoki ungacha ke tog'ga bo'lmasa, masalan, shaharda mamnaqangi joyga borib aylanib kelamiz yoki nimadir qilamiz deb qanaqadir kelish kerak. Bolalarga bir katta odamlardek gapirish kerak deyishadi. Uni tarafdor emasman, lekin kelishuvlarda xuddiki o'zimiz bilan chin bo'lgandek bolalar bilan ham chin bo'lish kerak. Haqiqatdan da gaplashib olish kerak. Hozir. Ey, bo'ja. Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ldi o'sha joyda har galgidek. O'sha. Bo'ldi. Ana qilib qo'yaman. Hammasini aytib qo'yaman. 2 kilo ra, biriga bir qilamiz. Hoy dadasi, faqat 2 kilo go'sht, 2 kilo labzi. Yig'ishni o'ylaydi bu odam. Kim bu? Bo'ldi. Xo'p. Bu kim? Kimni olib keldingiz? I. A bog'chadan bolani olib kelsa, kimni ko'tarib keldingiz bexa? Voy. Voy. Olib qo'yishim kerak. A kimni ko'tarib keldingiz? Ko'targanman, yetalab keldim. O, yetalab kelaverasizmi? Bunday qaramaysizmi? Bu bizning bola emas-ku bu. Boring, almashtirib keling bolamizga. A nima farqi bor? Ertaga yana olib boramiz-ku, unisini olib kelaveramiz-da, farq yo'q, to'g'rimi? Charchadim. Charchadimmi? Bizning bolani kim o'tdi? Kuni bilan quyoshda o'tirib ish qilsam, nima men senga negirmanmi? Yana bolani olib kel, ertalab olib borib qo'y. Ha nima? Qo'lingizdan boshqa ish kelmaydi-ku o'zi. Nimani eplayapsiz o'zi? Shuni ham eplamayapsiz. Bolani boshqa bolani ko'tarib kelganingizga qarang. U ham nima farqi bor? U ham bola, bu ham bola. To'g'rimi? Mana qara, shirinligini qara. Uni ham kimdir olib ketib, olib qo'yadi ertaga. Xotin. Yomon qaraman. Tart bo'ldi. Okay. Oting nima edi? Buni. Yaxshi, oti ham bor ekan. Ada. Nima deding? Ada. Ada. Siz adashtirib olib kelmagansiz. Menga qarang, ey sotaxul. Baqirma menga. Baqirma menga. Mana deb turing. Inangizniki bormi? Orqalingizda. Qayerda turishni o'zim bilaman. O'zimda uyim, o'zim manaqa. Bu ada dedi bu. Ada. Siz adashmagansiz. Siz narki oilangizning bolasini adashtirib bu uyga olib kelgansiz, to'g'rimi? Ha, mana haqiqat ochildi. Nomard, nokas. Hali shunaqa ishlar qilyapsizmi, a? Shuncha bo'ldimi bolalaringiz hali, a? Ha, menga qarang, men ko'zimga qarang. Tomat qilma menga. Tomat qilma. Ada dedimi? Bola qo'rqyapti, unda qilma. Ada dedi siz. Ada dedi siz adashtirib. Yo'q, unaqa. Tomat qilma menga. Uyini adashtirganmi? Bolangiz adashtirmagansiz, siz uyingizni adashtirgansiz, to'g'rimi? Menga shu kuni battar bu. Yerdan ham shunday yesangiz edi bir kaltak. Olib chiqib keting.
آب چک کتی کوزم که کورم می. تا ما اوزم با سوگانم چه کیم می خوب من. این هرکه دوم کرش میکرهید. ازش بیختیم. من میان بیش از لحظه خزم یالان گپرا. باخته پاسگیم یالان گپرا مزگیم یالان گپرا. ما ایشان امده که من اونو قورقتدم قناق قورقتدم من یالان گپرا گرلا دیدم. ویدیو ده کورس هاتدم. وجود بر یومان خونیک نرسه کورس هاتدم. قورخسن دیب. یا هر خل یول نخب کردم یالان گپرا ما خدا سین یومان کرده یالان گپرا سین کم بغل بوب کت سین یالان گپرا سین اونده بوب کت سین دیدم هیچ بوم یابته ده فقط یه نی یالان گپرا ده که آخر مجبور بودم اونا خن نرسه قورخش لی نرسه کورس هاتدم اونا دیگه قورخته که چه لاریم قورخش که یابته لی آنها کردیز من مخصوص یا این باش خاله مخالش ممکن من عایت کنم من از فرزندیز گپرا گم وقت داد راست نعایت کنده کوب ارش کم مسیس ولاد پرسال چن من کیم بلگم من داداسه من خزیش نقدی دیگه چه یخ دیگه یو بو ایت یک راست گپرا گم راست گپرا گم راست گپرا گم یو راست یالغانه نیم من بعض پیت ل بلمگم من بعض وقت لگه چه یالغان گپرا گم کم بلمگم من کیم اخمیت بیرب اتوار بیرب یالغان گپرا یابت کدیگم من بو مینه پولم داداسه اتاش من من یک راه گپرا من یه اونا خه یی تومات کلیپ سامه یو مینه پولم بود من خاص کسی نه پولی بود من شیرگ پول تکه یه خانه خاص کسی خزم من من کویر دیگه جای من شیرگ کویر من شیدن آلدم من بریچی دن سین ایرین دن یا شیرب ها نمی‌دونم نمی‌خوام آلت سه من اوزم چون یاش رت کمی و داده جانسی منش روزگار مزگی نمادر کیرک بو پاگم پایت اشلت من دیم بیکت پویم من بو مینه پولم من تاری خب بیکت که بیکت سان نمیگم من بیکت داده گن جای بیکت سان آه باش کجا خور کت من هر دوی من شیرو کویم من شیرو کویم من شنو ولی من اشی گشت داشت نگیل من من یه خرید ایرکه کل بیکت دیگه جایی بیکس از بومه دم واری آیا خیم نه آرایش که بیکتی گاراژی زگ بیکتی نمیخلص مینو کرد تو شاید مراسم که پل بیکت سان بریشدن ایرین دن یاشرب یاشرب دیگه مقال دیگه من ایتم کم نه سراب ممکن مس کم نه من اوزم چون مس عائله مس ممکن مس بو رو مام ممکن مس اوزیس نمی بیکتی اصلا ممکن مس تو شدن بدن پول کری بکوزه فقط بدن پول کری من یه بیار قوی من اوزم سیزگه بیرم سورا یم پایده پول ده زنگه شانش ها؟ نمی خطه؟ اوندن کرا کوزه ده که جنگه شانگه یست بلدی ما؟ اوشا بار نرسه پول ده خطن کشگم پول شانه بولادم من یه قره بو مینه پولم بو مینه پولم من اوزم یغگم من نیچه آیله بیمه ایچمه بالر ده آلده ده همه نسان من انا کل ایزم بیت جایی که پول ده یاشرگم سلی ها؟ خن بیت جایی که هر دویم کوره من مانا شو یرگه کلیب پولی اشرب که تازلر انا مانا بو سزنی که بونو بیرین بو آیم دیکه انا ایتم که من خددن بلم من اوزم پولم باشقا جایگه بیکتین بیکتیب نمکلاز منگه بیرین من اوزمگه بیرین من اصری من اویلب اصری من کوز قرا چقم دیک اصری من بیرین تارت آیاقی اینه اشونو بلرکن سن آلدراق اوزمگه ایتمیسم من مراجنو پراجنو آبیر اردم دوستاما سکن سن دوستاما سکن سن سن داده دوستار بز بلن مایتاب تا ایلانش که پولی غیاتو دی 85 من بیرین نیش بگذار شش متری مکتب تا ایلانش که 85 میلیون مکتب تا ایلان تری ابتدا من خدا ایلان تا ایلان یه نبته ایلان میل باره من کردی تکین دن تکین ایلان تردم میزنی بله دیم استاد دیگه بارو بید کیم ایلان ماش میشه من آلمی کیلو ازن نه تیلی من آرایگه تیلی من آرای 85 میلیون ها بیرون نه پولیس نه بیرون کم اوزی بیر هلا زیرم یک قرن گذشته که هلا زیرم بیر من روز خارج چند دیگه مسیز بیرون بیرون چه خانه آشنا پاش نگه بیرس من دپولیو دادن یه سوره بیرون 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 داداسه بار من دپولیو بار من سیگار سیگار آل بیو قراش شد بیرون بالام تیلی میناره هلان کیسند بیر بیر اوزین من یهش بالا که پلی مگر بار پلی خرم میگه میکرم موسیقی یا اوکش کره یا پول یکش کره بارم استازین ایت بایم ایلمه هر ترکین ده 85 میگه 86 میگه یا پول یکش کره مست یا اوکش کره یا ایلانش کره بیت دست نقد چندین مه ایلم مه ایلانش نمه کره بار ایرتگه او تسکل قیید کنین ده اوشن ده ایلان او رسن چندین مه بار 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 گوزم گه بلا ده کورم مه یخشی هم پول یک قوی گنه که مه یخسا نمه قلاردم وای وای بو مینه وای بو بزدن بیکتب
pul yashiryaptimi hali? Kimdan o'rgandi bu? Kimdan qayerda o'rgandi? Ha, siz buzgansiz bola. Siz maktabdan o'rganib kelgan. Siz bolaga ko'rsatib pulga kelgansiz. Shundan o'rganib ketgan u. Bolada qachon yolg'on gapirish bo'ladi? Qachon ota-ona ko'p urishsa, rost gapirganini evaziga gap eshitgan vaqtida yolg'on gapirish afzal bo'ladi-da. Bilasizmi, qachon biz yolg'on gapirsak, quruq chiqib ketamiz-ku vaziyatdan. O'shancha hattoki kattalar ham yolg'on gapirishga harakat qiladi, yosh bolalar ham xuddi shunaqa yolg'on gapirishga harakat qiladi. Keyin yana kimda o'sha bular aytib o'tgandek fantaziyasi kuchli to'qima obrazlar juda ham bor, nimadir ijodkorligi bor odamlarda ham, ularda boshqa variantlar ham kelaveradi-da javobga. O'shunaqa vaqt ham qanaqadir o'zlariga variant sifatida gapirishi mumkin. Buni bilasizmi, sabablari ko'p ham bo'lishi mumkin. E'tibor tortish yo'li ham bo'lishi mumkin. Ona mana shunaqa desa, meni yaxshi ko'radi deb ham o'ylashi mumkin. Ya'niki sizga yoqadigan javob berishga harakat qiladi. Haqiqat nimasida, misol uchun, onam yaxshi ko'radi, shunda yaxshi farzand deb o'ylaydi, malajets deb maqtaydi deydida, sizga yolg'on gapirishga harakat qilishi mumkin. Mana, bo'ldimi, o'yna bo'ldinglarmi? Endi uyga ketamiz, xo'pmi? Xo'p. Sizlarni yo'qotib qo'ydim, ha? Oy, meni yo'qotib qo'yaverasmi? Adam olib ketsin, undan ko'ra. Bo'lmasam bor, Adinga gapirgin. Adingni olib kelsang bo'lar ekan, o'zi rostdan ham. Ay, shunaqa charchatdilar. To'xtab tur, qanaqa muzqaymoq, hozir selfie qilib olaylik. Mana hozir selfie qilamiz. Mana hozir Instagram. To'xtab tur, qanaqa kachel ya? Sana nima qilgan kelyapti? Qani bir selfie qilamiz. Pistolet otinglar. Qanaqa pistolet? Pistolet, pistolet yo'q. Mana hozir Instagramga mana mundoq qilib rasmga tushamiz. A, chi o'g'lim. Qani? Mana mundoq qilib rasmga tushamiz. Tur senchi, to'g'ri. Yig'lama. Voy! Voy, bu kim o'g'li? Voy, mana o'g'lim qani? Voy ey. Yana yo'qotib qo'ydimmi bularni? Demak, e'tibor bu. Yana bir bor e'tibor farzandlarimizga demak. Yolg'onga o'rganib qolmasligi uchun nimadir qilish kerak. Ko'p e'tibor qilish kerak. Ko'p yaxshi ko'rishingizni aytishingiz kerak. Ko'p gaplashishingiz kerak, aytishingiz kerak. To'g'risini ayt, har doim yaxshi ko'raman. Agar to'g'risini aytsang, haqiqatni gapirsang, yanada ko'p yaxshi ko'raman. Keyin qiz bola-ku, rosa ko'p gaplashing. Birga nimadir lab pishiringlar. Shunaqangi kunni qanaqa o'tganini so'rang, nimalar qilganini so'rang. Ha, shu. Biz boshimiz og'rib turadi. Bir narsa jim o'tir deymiz. Bo'ta mana o'qib olay, bo'ta mana ko'r. Kenga qara deymiz, nuqul. Bor, o'kinga qara deymiz. Ishimizni qilib olaylik deymiz. Bor, bor deyib itarib o'zimizdan nima ayb o'zimiz. Bilan do'st bo'lmay qo'ydik. Demak, farzandlari qanaqa yo'lga ketishi bu ota-onaga bog'liq ekan. Ota-onaga bog'liq. Demak, bolalarimizga e'tiborni kuchaytirib, ular bilan birga Mahfuzaxon aytganlardek o'ynab, birga ovqat pishirib, sirlashib, o'shanda ertang kalta kesak yeyalik, ovqatimiz och qolsa ham mayli, mayli kuyib ketsa ham mayli. Lekin bola bilan o'ynab qolamiz. O'zimni aqlli dugonalar. Sizga katta rahmat bugun gapimizga kelganingiz uchun. Biz savollaringizga javob bering. Katta rahmat. Ko'p o'zimizga kerakli, juda foydali. Foydali narsalar. Ha, og'ayni turibsanmi? Senga mazza. Tashvishing yo'q, o'ying yo'q. Eng asosiysi xotining va qaynonang yo'q. Mazza qilib turibsan. Dadasi, nima qilib o'tiribsiz? Bolalarni izlab topolmayapman. Xotin, aliga yoshligimda kosmonavt bo'laman derdim-da, o'shanga havas qilib. O'xshaysizlar o'zi. O'xshaymanmi? Rahmat. Bir xilsizlar. Rahmat, xotin. Mana bunda ham miya yo'q, mana sizda ham miya yo'q, mana. Buna tınqillaydı, sizde ovozam çıkmaydı. Kurdiniz mi? Ötün bollarda izlashing. Mana shunaqa tashvishlaringam yo'q.